Hurmatli vatandoshlar, bizlar bugungi roligimizda sizlarning e'tiboringizga Urganch shahrimizda Shavot kanaliga yaqin yerda Arbat kafening yonida yangi qurilgan 5 qavatli binoni 4-qavatida 2 xona kvartirani e'tiboringizga havola qilib o'tamiz. 310 million so'm aytilib turibdi. Xayr puli ozroq qaytaradi, dokument ham 100% tayyor, hurmatli vatandoshlar. Местоположение ham zo'r, тихий, ajoyib место da. Yana shu Sori domimizda joylashganizda kvartiramiz. Bu yerdan marshrutlar ham o'tadi, bog'cha, maktablar ham hammasi o'ng'ayli, ajoyib место lar. Bir tarafga kelsangiz Xonqa yo'li bo'ladi, yana kelsangizlar, hurmatli vatandoshlar, hozir Chalish yo'lini ketsa bo'ladi. Yurak poyinsa Chalish yo'li zo'r место da. Qani ketdik esa birgalikda kvartiramizni ko'rib o'tsak. Bismillahirrohmanirrohim. Azizlar, xonadonimizga kirib keldik. 4-qavatda yangi domda 2 xona kvartira bo'ladi. 5 qavatli binoni 4-qavatida. Arbat kafening yonida, azizlar. Narxi zo'r. 310 million so'm. 2 xona yangi domdan yana. Shu yerlarni ham alohida e'tibor qilasizlar. Kelgandan bu yerda azizlar санузел i chap tarafda, bu yerda zal qismi, спальня si, oshxona qismi joylashgan. Санузел ni ko'rsatib o'tamiz. Санузел ning o'rtacha состояние da oyoqdagi kafel, devorlar fonda bu tarafda kafel qilingan ekan. Rakovina, unitaz hammacha to holatida, azizlar. Zal qismini ko'rsatib o'tamiz yana. Zalimiz ham fonda. Aynalar plastiklangan, подогонник lar bor, registrlar qo'yilgan, oyoq kiyimlar hamma laminat pol, narx ham zo'r, dokument ham tog' to'g'ri kelib, ko'chib yashab o'tirasiz aldaga o'tib. Bu yerimizning oshxona qismi bo'ladi, gaz plitasi, мойка si, двухконтурный котёл lar ham bor. Bu yerda gaz счетчик lari, kichkina bo'lsa ham холодильник lari bor. Samsung, azizlar, aynalar plastiklangan, bu yoqda спальный qismining, спальня si ham fonda, bu yerda спальня si bor va bu ham qoladi. Aynalar plastiklangan, registrlar, devorlar fonda, gilamlar ham to'shalgan, azizlar, ko'rib turgan o'rta состояние da shunday yangi domda 310 million so'm ikki xona kvartiraga e'tiboringizga havola qilib o'tyapmiz. Ориентир aytib o'tsak, azizlar, Urganch shahrimizda Arbat kafesi, обходной yo'lda, azizlar, ikki xona kvartira. E'tiboringizga havola qilib o'tdik. Qiziqqanlar telefon qilaverasizlar. Keyingi roliklarda ko'rishguncha xayr deb qolamiz hammaga.